Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Iloji boricha yaxshi pul bilan qaytishga harakat qilaman, dedi Umida onasining ko'nglini ko'tarishga harakat qilib. Axir o'zingiz bilasiz, hali sepimning kamchiliklari ko'p-ku. Unday dema, bolam. Axir sen qiz bolasan. O'g'il bola bo'lganingda boshqa gap edi, dedi ona qiziga e'tiroz bildirib. Xolajon, bu gaplarni qo'yinglar, dedi Lobar. Ona bolaning suhbatini bo'lib qat'iyatlik bilan. Hammani tashvishi o'ziga yetarli. Vaqtimiz ziq. Agar qizingiz boradigan bo'lsa, tezroq ro'yxatga kiritib, viza qilishimiz kerak. Bormaydigan bo'lsa, o'zlaringiz bilasizlar, dedi ularning gaplarini kesib. Men roziman. Lekin, xolajon, xavotirga tushmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. U yerda Umida bilan birga yuramiz. Birga ishlaymiz, deb uni tinchlantirishga harakat qildi Mahfuza. Voyjon, namuncha ko'p o'ylanmasangiz. Axir u yerga bir umrga ketayotganim yo'q-ku. 6 oy ko'z ochib yumguncha o'tib ketadi. Nega o'ylanmas ekanman? Har qalay o'zga yurt, o'zga odamlar, o'zga yurt bo'lsa nima bo'pti? Ular bilan ingliz tilida bemalol gaplasha olaman. To'g'ri, deb uni tasdiqladi Mahfuza. Kollejimizda ingliz tilida o'tkazilgan musobaqalarda Umida doimo birinchi o'rinni egallardi. U ingliz tilida bemalol so'zlasha oladi. Unga hammamiz havas bilan qarardik. Xo'p deya qoling, dedi Umida endi onasiga yolvorib. Shu bahonada chet elni ham ko'rib qaytaman. Jon oyijon, mayli bolam, ammo ehtiyot bo'lgin, dedi axira ona. Qizining javdiragan ko'zlariga tikilib. Endi yosh bola emassan. O'zing bilasan, qizim. Xohlayotgan bo'lsang, mayli bora qol, dedi ichidan nimadir uzilganday bo'lib. So'ng o'zini tutib tura olmay qizini bag'riga bosdi. Ayolning ko'zlarida yosh qalqib yuzida sirpandi. Bu quvonch yoshimi yoki alam yoshlarimi, uni qandayligini hech kim, hatto onaning o'zi ham shu topda bilmas edi. 2 kundan keyin Mahfuza va Umida ofisga kirib kelishdi. Xonada ularni Lobar Begimqulova bilan Nozima kutib turishgan ekan. Qalay qizlar, yaxshi yetib keldinglarmi, deb hol ahvol so'ragan bo'lishdi. Ha, rahmat, hammasi yaxshi, dedi Mahfuza yuklarini eshik yoniga qo'yarkan. Ketishga tayyormisizlar, deyman, qo'shimcha qildi Nozima qizlarning qo'lidagi jomadonlarini ko'rib. Ha, mana keldik, Mahfuza o'rtog'iga qaradi. Unday bo'lsa nimani kutyapmiz? Mashina tayyor. Qani ketdik qizlar? Lobar Begimqulova ko'tarinki kayfiyatda o'rnidan qo'zg'aldi. Qizlar hayron qolishdi. Hammasi bunchalik tez hal bo'ladi deb o'ylashmagandi. Beixtiyor yuklarini qo'llariga olib, ayollarning ortidan ergashishdi. Tashqarida ularni mashina kutayotgan ekan. Yo'l-yo'lakay ayollar o'zlarining qandaydir biznes ishlari haqida gaplashib ketishardi. Mahfuzaning esa ko'zlari yo'lda edi. U to'g'ri aeroportga boramiz deb o'ylagandi. Biroq unday bo'lmadi. Mashina tamomila boshqa yo'ldan yurib, shahar tashqarisiga chiqa boshladi. Shundagina qizlar bir-biriga hayratomuz tikilib, qayoqqa ketyapmiz, deb pichirlashdi. Opa, aeroportga bormaymizmi? Xavotirda so'radi Mahfuza. Yo'q, biz qo'shni davlat orqali o'tamiz. O'sha yerdan samolyotga chiqamiz, dedi Lobar bosiqlik bilan. Sizlar xavotir olmanglar. Biz nima qilayotganimizni yaxshi bilamiz, dedi Nozima qizlarni tinchlantirishga urinib. Bu ishni birinchi marta qilayotganimiz yo'q. Bizga 10 tacha qiz olganmiz. Birga ketasizlar degandingiz-ku. Qani o'sha qizlar? So'radi Mahfuza yuzidagi xavotiri yo'qolmay. Ha, ularmi? Ular kecha kechasi yo'lga chiqishgan. Hozir aeroportda bo'lishsa kerak, dedi Lobar qizlarning ezmaligiga qarshi kelganday. Biz ham tezroq yetib borsak, o'sha guruhga sizlarni qo'shamiz, dedi Nozima muloyimlik bilan qizlarni ko'nglidagi g'ulg'ulani yo'qotish uchun. Hammamiz Toshkentdan uchsak bo'lmasmidi? So'radi yanada xavotir aralash Mahfuza. Singlim, sizlar ko'p narsani bilmaysizlar.
Lobar juda ustalik bilan ovoz ohangini o'zgartirdi. Toshkent aeroportida sizga o'xshagan yosh qizlarni darrov to'xtatishadi. Qayoqqa ketyapsan? Nimaga ketyapsan degan savollar bilan boshingizni og'ritib tashlaydi. Javobingiz yoqmasa, samolyotga chiqarmasligi ham mumkin, dedi Lobar. Qizlarning xavotirini bosish uchun biroz yumshab. Nega unday qilishadi? Hammasi qonuniy bo'lsa, nega samolyotga chiqarishmaydi? Endi hayron bo'lib so'radi Umida. Eh qizlar, hali yoshsizda, ko'p narsani tushunmaysiz, dedi Lobar chuqur uf tortdi. Bu bilan qayta savol bermasliklarini talab qilgandi. Ular bizdan chiqib ketayotgan har bir yosh qizni chetga borib, yomon ishlar bilan shug'ullanadi deb o'ylashadi. Shuning uchun ko'pam qonuniy hujjatlarga qarashmaydi. Iloji boricha yosh qizlarni chetga chiqishlariga ruxsat berishmaydi. Nimalar deyapsiz? Yaqinda bir dugonam Angliyaga o'qishga ketdi. Hech kim unga qarshilik qilgani yo'q-ku, dedi Umida o'zini tutolmay. Angliya bu Yevropa degani. Biz uchadigan mamlakatlarga tamomila boshqacha munosabatda bo'lishadi, dedi Nozimaning jahli chiqib. Shu yerdan uchishning hech iloji yo'qmidi? So'radi Mahfuza biroz xovuridan tushib. Toshkentdan ham uchsa bo'ladi, ammo hozir har bir qiz uchun juda katta pul berishimizga to'g'ri keladi. Agar shunday qilsak, firmamiz bir kunda bankrot bo'ladi, dedi Lobar Begumqulova qoshlarini chimirib. Hozir aytganini bermasang, gaplashishni ham istashmaydi. Shuning uchun xarajatimiz arzonroq bo'lsin deb odamlarimizni qo'shni davlat orqali jo'natishga majburmiz, dedi u savol-javobga nuqta qo'ygandek. Mahfuza ayollarning gaplaridan qoniqish hissi hosil qildi shekilli, sekin Umidaga qaradi. U ham xotirjam tortgandek edi. Shu lahzalardan boshlab ikki qizning xayollari mavhum bo'shliqqa sho'ng'idi. Chunki ular oldinda nimalar kutayotganini, peshonalariga nima bitiklar bitilganini hatto xayollariga ham keltira olmasdi. Shu bois ular yo'l davomida taqdirga tan berib sukut saqlashdi. Xayollarida ertaknamo shahar, o'yinchoq fabrikasidagi ish, ishdan keyingi shahardagi sayrlar kabi xayoliy orzular uchardi va tezroq unga erishish uchun manzil tomon oshiqishardi. Qosh qoraganda ular shahardan ancha uzoqlashib ketgandi. Aniqrog'i, mamlakatimiz chegarasidan o'tgan bo'lsa-da, o'zga yurtlarning yo'llarida ancha yurib qo'yishgan bo'lsa-da, qizlar boshqa davlat hududida ekanligiga sira ishonolmas edilar. Negaki, yo'lning ikki tarafidagi o'zbekona qurilgan uylar, tez-tez uchrab turuvchi do'ppili kishilar, o'zbekcha libosdagi xotin-qizlar ularning diqqatini tortib borardi. Qizlarning borgan sari bu ko'rgan narsalari onda-sonda ko'zga tashlanadigan bo'lib qoldi. Atrofni quyuq qorong'ilik egallaganda, ularni qandaydir odamlar kutib olishib qayoqqadir boshlab ketishdi. Biroz yurishgandan so'ng hammalari bir xonadonga kirishdi. Notanish odamlar qizlarga boshdan oyoq razm solib chiqishib, Lobarni chetga imlab chaqirishdi. Ular qo'shni xonaga kirishib, nimalarnidir gaplashishdi. Sal o'tib, Lobar u yerdan qo'lida yelim xalta bilan chiqib keldi. Asablari tarangligi ko'zlaridan bilinib turardi. Nozimaxon, qani bo'ling, mana bularni tezroq kiyintiring, basharalarini to'g'rilang, dedi Lobar Begimqulova qizlarga ishora qilarkan buyruqona ohangda. Keyin qo'lidagi salofan paketni Nozimaning oldiga tashladi. Xo'p, hozir, dedi Nozima kutilmagan buyruqqa javoban. Vaqtimiz ziq, chaqqon-chaqqon qimirlanglar, dedi Lobar Begimqulova yana ovozini balandlatib. Nozima qo'lidagi xaltani titkilay boshladi. Undan keyin boshlarini olib qizlarga uzatdi. Mahfuza, mana buni ol. Umida, bunisi esa senga. Qani tez narigi xonaga marsh. Ustingdagilarni yechib shularni kiyib olinglar, dedi Nozima qo'shni xonaga ishora qilib.
namuncha sharpaymasalaring, endi bu yog'iga boshqacha hayot boshlanadi. Tezroq bo'linglar. Lobar Begim Kulova yana buyruqona ohangda buyurdi. Ha qizlar, opalaring to'g'ri aytibdilar. Bugundan yangicha hayotga ko'nikishlaring kerak, dedi Nozima ham Lobarning gaplarini ma'qullab.